dengizi ortida g'arb mamlakatlarida ota-onani bolasiga bergan ta'limini, tarbiyasini huquqiy ta'qibga olingan. Aytayaptiki, otang seni ursa, tursa, senga qattiq gapirsa, palon telefonga telefon qilgin. Darrov senga yetib keladi. Xo'p, ularning maqsadi, ularni aytayotgan tilidagi gaplari. Biz yosh avlodni haq-huquqlarini himoya etamiz. Bu bitta tomon, qarab turing, gapini. Endi ikkinchi tomonini eshiting. Odamlarni jinsini o'zgartirayotgan badbaxtlar, noodamiylik mahluqlar, bolalarni ham targ'ib etib, bolalarni jinsini o'zgartirishga ruxsat berishlikni talab etib yotibdi. Ota-bobani kaltagidan aynanay. Ota-bobani kaltagidan aynanay. Qo'y bolam qilmagidim bir urgan edi. O'sha menga ta'lim bo'lib qolgan umrimni oxirigacha. Meni otam Alloh rahmati urgani yaxshi emasmidi? Haridakalarga mayda qadamlarga qo'shilib ketganimdan. Ana namoyishga chiqdi-ku. Hamma gapirayapti-ku. Oy mo'minlar, mana unisini eshiting. Qayerda gunohlar, ma'siyatlar oshkor bo'lsa, o'zi dinimiz ustun bo'lgan, adolat ustun bo'lgan, haq-huquq ustun bo'lgan davrlarda bular ko'cha-ko'chalarda, burchak-burchaklarda yurardi bular. G'ing etalmasdi. G'ing desin, nima kunlarni ko'rardi. Endi bu narsalar yo'qoldi. Haq-huquq poymol bo'la boshladi. Tartibsizliklar, e'tiborsizliklar yuzaga kela boshladi. Bundan foydalanib namoyishga o'tyapti. Bunisini eshiting. Qayerda gunohlar, ma'siyatlar, noodamiyliklar yuzaga kelsa, oshkor bo'lsa, e'tibor bering, oshkor bo'lsa. U xalqqa balolar kelar, birinchisini aytgan. Dardi bedavolar kelar, uning davosini hech kim bilmagay. Ko'rmayapsanmi? Sen olam ko'rmayaptimi? Nimaga maska taqib o'tiribmiz? Ikkinchisini aytgan. Shunday ocharchiliklar, shunday inqirozlar turganki, ulardan avval o'tgan va keyin keladigan ummat unaqangi ochlikni ko'rmagay. Ey birodarlar, unga biz chidalmaymiz ochlikka. Bolalarimiz ochlikka chidalmaydi. Nima qilyapsan o'zi? Uchinchisini aytgan. Ularga zolimlar musallat bo'lgay. Ularni zolimlar boshqargay. Dardingni qayga aytasan? Kimga aytasan? Dod deganingni foydasi qolmaydi. Taklif. Taklif bolalarni yoshligidanoq u narsaga og'dirmaylik. U narsadan qaytaraylik. Ta'lim bilan, tarbiya bilan. Otani qattiq qo'l bo'lgani yaxshi. Agar bolalarga yumshoq ko'ngillik qilsangiz, qo'shnilar bilan urushgan, mahallada janjal, jamiyatda. Birodar, otani Alloh taborak va taolo kuchli qo'llar bilan, mustahkam irodalar bilan yaratgan. Buni to'g'ri tushungin mo'min. Bu bolalarning haq-huquqini poymol qilish emas. Bolalarni asrashga kiradi bu. Ana Avropada bolada bolalik qilib o'zini jinsini o'zgartirib bechora har xil gormonal dorilarni iste'mol qilib oxirida mana hozir yoshi 22 ga yetibdi haligi. O'g'ilmi endi qizmi nima deb ataladi? Endi afsusda butun dunyoga jar solyapti, umri ketdi, xazon bo'ldi. Undan na nasl qoladi, na nasab qoladi. Kim? Nima u? Ha, bu narsalar ba'zi manqurtlarga kerak bu ishlar. To'g'ri, jamiyatda, dunyoda o'zgarishlar, global o'zgarishlar, undan tashqari texnologik o'zgarishlar,
tıbbi özgarişler, vasiteler, bu gadjetler, bu harqil narsalar özgaryapti. Bizde Sumalayning tepasida yalang'och turibdi. Ano maydonga chiqib biz palonchilarimizni namoyish qilyapti. Alam qilmaydimi? Deyib ketmayaptimi? Bir narsalaring bezovda bo'lmayaptimi? Bezovda bo'lmayotgan bo'lsa iymon qolmabdi, birodar. Kalima aytgin, yig'lagin Xudodan. Senga ham shunaqa dard kelib qolsin. Bo'layotgan ishlardan uyalishga o'tgin.